hayatta az yaşap köp azap kurdum. Gahıda yıkıldım, gahıda kurdum. Sevgidenem, dostanem, bir varakay küydüm. Dedingiz can balam, saklama dildiğim. Mihrini narxi yok, dostlarning soni. Minnatli bularken özgenin nonu. Lekin ota onenge, kelmezken malolu. Bozlab kalma yo'qotgach, hidlab romali. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam, mehribonim onam. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Ipakchi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Santalat opamni 58 yoshdagi tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Aslida o'zi ertaga, lekin bugun tabriklayapmiz. Birinchi galda albatta turmush o'rtoqlari Zokir akam nomlaridan, qolaversa o'g'illari Erkin akam, Rossiyada kelinlar Dilnoz opam, Rossiyada qizlari Rushona opam, Rossiyada shu yerda Hafiza opam nomlaridan, qolaversa Hafiza opamni ham 11 aprel kuni o'tgan tavallud ayyomlari 37 yoshlari bilan tabriklab qo'yamiz. Birgalikda kiramiz, barchaga xursandchilik ulashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga kirib kelgan ro'zayi Ramazon oylari muborak bo'lsin. Albatta, va hurmat va ehtiromla bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni, ajoyib onani davriga taklif qilmoqchi edim. Shu yerda bo'lsalar, albatta Santana zavodlari davriga taklif qiladik. Guldiroz qarsaklar bilan birgalikda, marhamat Santana opa. Assalomu alaykum, Santalat opa, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 18 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz bir biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz katta shodiyonaga guvoh bo'lasiz. Bizlarni mehribonimiz, oilamizning farishtasi bor. Biz uchun yelib yugurib mehnat qilgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan onajonimizni tavallud ayyomlari, albatta onajonimiz 58 bahorlarni qarshi oldilar. Xohladikki onajonimiz 158 yoshlarni qarshi olsinlar, hayotda dard ko'rmasinlar, yetar shuncha dard qayg'uni ko'rganlari. Xohladimki onajonim uzoq umr ko'rsinlar, har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Birinchi galda albatta olislardan o'g'lingiz Erkin akamlar nomlaridan, keliningiz Dilnoz opamlar, Rushona opamlar nomlaridan, qolaversa shu yerdan Hafiza opam nomlaridan albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Qolaversa albatta turmush o'rtog'ingiz Zokir akam nomlaridan sizni tabriklayman. Har doim mana shu gullar kabi siz ham chiroyli bo'lib yuring. Har doim bahoriy kayfiyat sizni tark etmasin. Ko'zingizdan kulgu, labingizdan tabassum olmasin. Eng muhimi, hayotdagi bebaho ne'matlarimizdan biri bo'lgan sog'lik, salomatlikni sizga tilaymiz. Albatta hali bu havas emas. Ancha bo'ldiki Erkin akamlar rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, qolaversa qizlaringiz, keliningiz rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, onajonimizni xursand qilsak. Bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, biz uchun eng yoshlik, navqiron umrni baxshida etgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlari allalar aytgan onajonimizni xursand qilsak, kayfiyatlarni ko'tarsak, biz uchun qanchalik aziz inson ekanliklarini albatta yetkazib qo'ysangiz, jonimizdan ortiq yaxshi ko'rishimizni aytib qo'ysangiz, juda qattiq sog'inganimizni yetkazib qo'ysangiz, sizlar aziz onajonimizga topa olsangiz, dunyodagi eng aziz sovg'ani olib boring deganlar, aynan siz uchun Santana opa dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan albatta Qur'on Karim joynamoz tasbehlari olib kelganmiz. Guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Albatta hali bu hammasi emas. Kecha men o'g'il qizlaringiz bilan gaplashsam, aytdilarki, onajonlarga yo'qlarga tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimizga, bizlarni jannat makonimizga, qalbimizda, yuragimizda dil izhorlarimiz bor. Onajonimizni sog'inganimizdan sog'inch noma yozib qo'yganmiz. Shuni onajonimga o'qib berasizmi deb iltimos qilganlar. Agar mayli desangiz, Santana opa sizga shuni o'qib berardim. Olisdagi bir biridan mehribon o'g'il qizlaringiz, keliningiz nomlarini aynan siz uchun tur qator dil izhori.
siz tufayli dünyo kezib ko'rdim jahon. Qay maskanlar kezib unda bo'ldim mehmon. Parvardigor joningizni qilsin omon. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Ona jonim so'zingizni sog'indim. Mehr nuri nur sochadi qalbingizda. Musofir bo'lib yetdim juda qabringizga. Men dunyoni alishmasman o'rningizga. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Onajonim so'zingizni sog'indim. Musofirlik noni yeyish og'ir ekan. Do'st bilganim do'stim emas bixil ekan. Netay ona bu shunday taqdir ekan. Onajonim mehribonim yuzingizni sog'indim. Onajonim so'zingizni sog'indim deyman shunday joy bo'lgan satrlarni olisdagi og'ir bir-biridan mehribon fazalar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa albatta guldur asqasiklar bilan birgalikda janob bo'lajak bo'lgan bayramlar ajoyib shodiyonalar bo'lay bo'lsa albatta tug'ilgan kunda santalar do'pajoy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta men ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Xo'shalov bayramlar ekan shu davramizga Hafiza opamlarni taklif qilsam bo'ladimi? Hafiza opam shu yerda bo'lsalar albatta marhamat yonlarga kelib oling. 11 aprel kuni 37 yoshlarni qarshi olgan ekansiz. Olislardan sizga joni jigarlaringiz, Erkin akamlar, qolaversa Dilnoza opamlar, Rushan opamlar nomlaridan bir-biridan ajoyib dil izhorlari shu bilan bir qatorda albatta tug'ilgan kun bo'lganidan keyin ajoyib bo'lgan tostlar bo'lmasa, ustida shamlar bo'lmasa, yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilmasak, albatta tug'ilgan kun nimasi bilan kamday bo'lib qoladi. Shu sababli aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tostlar olib kelganmiz. Olisdagi joni jigarlar nomlaridan, shu yerdan ota-onangiz nomlaridan dunyoda nimaki yaxshi tilak bo'lsa, hamma-hammasini sizga tilab yubordilar. Marhamat albatta galdagi navbatlarda ezgu tilaklarga beramiz. Birgalikda marhamat. Albatta kerak va birinchi galda Santana Topa mikrofonni sizga beraman. Nimaga desangiz, o'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan onamizni xursand qilaylik, onamizni kayfiyatlarini ko'taraylik deb o'ylagan olisdagi o'g'il qizlaringizga, keliningizga ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajondir sizga eshitardik. Marhamat. Allohim bor mana kelganlaring uchun katta rahmat. Mana shu uzoqda yurgan balalarim sog' bo'lsin, salomat. Iloyim birlariga million bersin. Faqatgina sog' bo'lsalar bo'ldi. Meni baxtim o'shalar. Mash kelgan mehmonjonlarga ham hammalaringga xush kelibsizlar. Sizlar ham sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat albatta Guldur Asqarcheklar bo'lsa, olqishlar qo'yib, rahmat. Rahmat yaxshilar uchun keling albatta. Hafiza opa mikrofonni sizga beraman. Olisdagi joni jigarlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklar. Xolaversa, onajoningizni tabriklab qo'yishda sizga imkoniyat bor. Marhamat. Katta rahmat ukamga ham, singlimga ham, borlariga shukr, sog'-salomat bo'lishsin. Dilnoz kelinimga ham katta rahmat. Sog'-salomat bo'lishsin. Rahmat albatta o'xshab qo'yamiz. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarda davom ettiraylik-ku. Albatta mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz yaxshi qo'shib qo'yaylik-ku. O'yin kulgi bilan davom ettiraylik. Zero bayram bayramday bo'lsin. Marhamat yuragimizga o'tibonlarni barchani davom ettirishga taklif etib qolamiz. Bir bersa.
Sizlarga rahmat. Rahmat yana bir qoya joy bo'lgan bayramlar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, xursandchiliklar bo'li bo'lsa, har kuni shunaqa bayram bo'laversa. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz u esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa, tarix sarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya. Va chiroyli mehmonlarga albatta ro'za-i Ramazon oylari muborak bo'lsin. Qolaversa, albatta oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.